hana qalbiil madina li rasulillahaf qabu assalomu alaykum vaalaykum assalom va rahmatullohi va barakatu mening ismim Ayna najjou savolim quyidagicha barchamizga ma'lumki qiyomatdan oldin najol chiqadi savol qanday qilib va nima uchun unga hukmronlik dunyoni boshqarishlik imkoni beriladi va nega aynan u bu ish uchun tanlangan kechirasiz qiyomatdan oldin nima chiqadi dedingiz Dajjal. Dajjalmi? qiyomatdan oldin dajjal chiqadi keyin nima dedingiz nima uchun unga yer yuzida hukmronlik qilish imkoni beriladi xo'p nega dajjalga dunyoda hukmronlik qilish imkoni beriladi buning javobi dajjolning chiqishini batafsil bayon qiluvchi bir qator hadislarda keltirilgan nega dajjolga dunyoda hukmronlik qilish imkoni beriladi qisqa qilib javob beradigan bo'lsak bu allohning hikmati irodasidir va alloh o'ta bilguvchi hakim zotdir misol uchun siz nima uchun Alloh shaytonga ma'lum miqdorda hukmronlik berdi deb so'rashingiz mumkin bu borada alloh taolo qur'oni karimda shunday deb marhamat qiladi iblis menga ular qayta tiriltiriladigan kungacha muhlat ber dedi shunda u zot albatta sen muhlat berilganlardansan dedi shunda iblis meni yo'ldan ozdirganing sababli albatta ularning hammasini yo'ldan ozdiraman dedi shunda u zot albatta senga bandalarim ustidan hukmronlik yo'qdir senga ergashen gumrohlargina mustasno dedi singlim hayotimiz sinov hayotidir Dajjal ham mana shunday ulkan sinovlardan biri ko'pgina hadislarda Dajjal qiyomat soatidan oldin zohir bo'lishi aytilgan alloh taolo kishilarni sinash uchun dajolga turli narsalarni berib qo'yadi jumladan u o'likni tiriltirish yomg'ir yog'dirish yerni hosildor qilish va shunga o'xshash ishlarga Ta alloh taoloning izni ila imkon topadi so'ngra xudolik davosini qiladi rasululloh alayhissalom qay bir nabiy bo'lsaki albatta o'z ummatini g'ilay kazzobdan ogohlantirgandir ogoh Agah bo'linglar albatta u g'ilaydir albatta robbingiz g'ilay emasdir uning ikki ko'zi orasiga kafaro ya'ni kofir deb yozilgandir buni har bir musulmon o'qiydir dedilar dajol chiqqach avvalo payg'ambarlikni davo qiladi keyin o'zini ibodat qiladigan alloh deb e'lon qiladi shundan so'ng turli fitnali mo'jizalar ko'rsatishni boshlaydi aslida ular alloh taolo bandalarini sinash uchun yuborgan fitna sinovlar bo'ladi bu hodisalarni ko'rib mo'minning iymoni ziyodalashsa kofir zalolatga chuqurroq botadi unga ergashganlar esa halok bo'ladilar demak Alloh mu'minlarni sinash uchun dajolga ma'lum bir hukmronlikni berib qo'yadi bunday sinovdan faqat iymoni sobit bandalargina o'ta olishadi umid qilaman savolingizga javob bera oldim